davlat xususiy sherikchilik asosida tashkil qilingan maktabgacha ta'lim tashkilotlariga, ya'ni xususiy sheriklarga taklif qilingan yoki belgilangan imtiyozlar to'g'risida ma'lumot berib o'tmoqchiman. Ushbu imtiyozlar O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2018 yil 5-apreldagi 3651 sonli qarorlarida belgilab berilgan hamda Vazirlar Mahkamasining 2018 yil 22 noyabrdagi 944 sonli qarorlarida ham ushbu imtiyozlar tatbiq qilinishi belgilab berilgan. Imtiyozlar o'sha davlat xususiy sherikchiligi asosida tashkil qilingan tashkilotlarni shakliga qarab turib belgilab berilgan. Masalan, o'sha 3651 qarorning 6 va 7 bandlarda belgilab berilgan shakllar bo'yicha, ya'ni bo'sh turgan yer hamda bo'sh binolarda negizida tashkil qilingan tashkilotlarga o'sha tashkil qilingan tashkilotni atrofida joylashgan davlat maktabgacha ta'lim tashkilotlaridagi har bitta tarbiyalanuvchi bolaga sarflangan xarajatni 50% miqdorida respublika byudjetidan subsidiya tariqasida qoplab beriladi. Shuningdek, tashkil qilingan tashkilotlar 10 yilgacha soliq to'lovlari hamda bojxona to'lovlaridan ozod qilish imtiyoziga ega bo'lishadi. Bundan tashqari, uslubiy jihatdan, metodologiya taraflaridan shu joylardagi tuman maktabgacha ta'lim bo'limlari tomonidan shu xususiy sheriklarga ko'maklashiladi. Endi qarorning 13 bobidagi oilaviy shakldagi tashkil qilingan maktabgacha ta'lim tashkiloti bo'yicha bu yerda imtiyoz biroz boshqacha belgilangan. Ya'ni bularga o'sha tarbiyalanuvchilarga ketadigan oziq-ovqat mahsulotlari uchun, yumshoq inventarlar uchun hamda o'sha tashkilotni ikkita xodimiga ish haqi uchun respublika byudjetidan subsidiya mablag'lari ajratiladi. Yana bir shaklini aytib o'tishim kerak. 3651 qarori o'sha 12 bobida belgilangan, ya'ni xususiy sherikni mulki negizida tashkil qilingan tashkilotni moddiy jihatdan ta'minlash shakli bo'yicha shaklida bu yerda ham o'sha atrofdagi davlat bog'chalarida bir bolaga sarflanadigan xarajat 50% miqdorida subsidiya ajratiladi. Bunga qo'shimcha ravishda o'sha tashkilotning rahbari, metodisti, defektologi, psixologi, musiqa o'qituvchisi xodimlariga respublika byudjetidan ish haqi sifatida subsidiya mablag'lari ajratish imtiyozlari belgilab berilgan.